Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz. Mana 1998-yilda aranjurkasini qilgan ekanman. Qadirdonlikni do'st tutgan jahonda yor kamdan kam degan qo'shiqni aranjurkasini eng so'nggi test 10da qilgan ekanman. 1998-yil. Eshitamiz. Qadirdonlikni do'st bilgan ey jahonda yor kamdan kam Abduvaqt eding Qadirdonlikni do'st bilgan jahonda yor kamdan kam Samimi suhbat istem Aşina tanha kemden kem Samimi suhbat istem Aşina tanha kemden kem Aziz obunachilarimiz mana xulosa o'zingizlardan 1998-yil qilgan ekanman aranjirovkasini. Hamma joyda tarqab ketgan qo'shiqlarim. Minusovkasi, to'g'rimi? Minusovka. Minusovka tarqalib ketib qo'ygan. Minus tarqalib ketgan bu minus. 1998-yil tarqab ketgan bo'lsa, necha yil bo'ladi hamdi vaqt? Ha, bir 27 yilmi? 28 yil bo'lib qoldi. Qani shuncha yil bu tug'ilgan chaqaloq 28 ga chiqdi deganim. Ha, mana yoshlik. Omon bo'linglar.